Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Nuriddin Ergashev kanalimni ko'rib turganimdan xursandman. Do'stlar, oxirgi paytlarda juda ham ko'p savollar kelyapti. Men ozayapman, nimagadir vesim qotib qolyapti men. Yana ko'p savollar keladiki, men 6 kilogram ozdim yoki 7 kilogram ozdim, o'sha 1 hafta bo'ldi, 10 kun bo'ldi, ozmay qoldim degan savollar juda ham ko'p bo'lyapti. O'sha haqida gaplashamiz bugun do'stlar. Buni 3 ta 4 ta sabab bor, o'sha sabablarni o'rganib chiqamiz siz bilan. Agar meni kanalimda yangi bo'lsangiz do'stlar, mehmon bo'lsangiz, qisqacha o'zim haqimda ma'lumot berayin. Men 120 kilo bilan kelganman yaqin o'rtagacha, keyin 90 kilogramga tushib, to'g'ri ovqatlanib 30 kilogram, ya'ni vez yo'qotganman. Ana shuni akukalarimiz, opa-singillarimiz bilan tajribalarimni ulashib, bizni videolarini ko'rgan kishilarni juda ham ko'pi natijaga erishdi, xudoga shukr. Agar siz ham natijaga erishmoqchi bo'lsangiz, albatta kanalimga obuna bo'ling va videolarimizdan foydalaning. Muntazam ravishda biz videolar qo'yib boramiz ozishlik haqida. Albatta manfaatli bo'ladi degan umiddamiz Xudo xohlasa siz uchun. Unday bo'lsa, asosiy mavzuga o'tamiz bo'lmasa. Do'stlar, pashta 55-60% odam meni obuna bo'lmasdan ko'ryapti. Obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Men qiziqarli ma'lumotlar, foydali ma'lumotlar chiqarishda davom etaman va like bilan qo'llab-quvvatlanglar. Kommentariyada hamma savollaringizni qoldiringlar. Men albatta kommentariyada bitta-bitta javob berishga va'da beraman. Xudo xohlasa, hammalaringizga yordam beraman. Kommentariyada mana shu video. Sizlarning menga poddershkalaring bitta like va kommentariya va obuna bo'lish do'stlar. Obuna bo'lishni va kommentariyani esdan chiqarmanglar. Davom etamiz. Do'stlar, birinchi sababi vez qotib qolishini, bu ko'p men videolarimda ham aytaman, jonli efirlarimda ham aytaman, bu plato rejimi deyiladi. Plato rejimi nima? Masalan, siz 100 kilolik odamsiz, misol uchun olaylik, kim bo'lsa ham shu ko'rib turgan kishi, misol qilamiz, 100 kilolik odamsiz, 95 kilogramga tushdingiz, ya'ni 5 kilo vez yo'qotdingiz. Organizmingiz o'sha yo'qotgan veziga ko'nikib olish kerak, ya'ni 95 kilogramga tushdingiz. Raz ko'zini ochyapti, organizm birinchi sezmaydi. 5-6 kilogramgacha, ayrim sog'lom insonlarga 14-15 kilogacha boradi. Ularga ham organizm sog'lom bo'lsa, organizm baquvvat bo'lsa, ularga sira sezilmaydi. Aksariyat odamlarga hamman juda ham ko'p kishini organizmi deyarli bir xil bo'ladi bu platoda, ya'ni 6-7 ta ushlanib qoladi. Ayrimlarda esa 10 kilodan ziyod bo'lib ketadi. Uje vez tashagan, 10 kilodan ziyod vez tashagandan keyin uje platoga tushadi. Ko'p kishi 7 kilogramda yoki 6 kilogramda, jar borsa 5 kilogramda tushadi. Demak, buni birinchi sabab plato. Masalan, misol uchun olaylik, siz ham yorug'likdan kelib, bir kishi sizni qorong'xonaga kirgizib qo'ydi. Siraz qorong'xonaga, yorug'dan qorong'xonaga kirsangiz, qanday odam ko'zi qamashib 3-4 daqiqa o'sha yoningizda, yon atrofdagi narsalarni ko'rmaydi odam. Birdan yorug'likdan qorong'ulikka kirsa. Xuddi ana shunday organizm 100 kilo vezga misol uchun ko'nikib kelgan, raz 5 kilogramni tashadingiz, bu birinchi 5-6 kilo juda ham tez muddatda sizdan ketadi. O'shaning uchun organizm bir marta to'xtab qoladi. Do'stlar, ikkinchisiga o'tishdan oldin qisqacha bir hisobot berib o'tib ketmoqchiman. Biz xabaringiz bor, ko'pchilik xabari bor. Gulnoz opamizni umurtqasidan o'simta chiqib, o'shanga pul yig'layotdi, o'sha opamizni oyoqqa turib ketishi uchun. Bunda bizga birinchi martasiga 200 dollar bir kishi Amerikadan jo'natdi. Keyin yana Rossiyadagi opa-ukalarimiz ehson qildi. Uni videosini bundan oldingi videoda qo'yganman. U videomdan bu videogacha 1584 so'm shuncha pul yig'ildi. Alloh rozi bo'lsin pul berganlardan. Mana shu yerda ro'yxatini qo'yaman hozir shu pul berganlarni va biz Gulnoz opamizga o'tkazib yuborganligimiz haqida chekni qo'yib o'tib ketaman. Alloh sizlardan rozi bo'lsin do'stlar. Agar kimdir ehson qilmoqchi bo'lsa, ana shu opamizga ehson qilsalaring tez orada oyoqqa turib ketadi. Xudo xohlasa yaqin mana shu dushanba kuni operatsiyasi bo'ladi. Ozroq mablag' yetishmayapti do'stlar. Umurtqasini orasidan bir o'simta chiqyapti. O'sha oyoq yurish faoliyatini to'xtatib qo'ygan. O'sha falaj bo'lib qolishini oldini olib hammamiz yordam beryapmiz. O'zingiz befarq bo'lmasangiz xursand bo'lamiz do'stlar. Alloh rozi bo'lsin. Kim mana shu kishiga yordam bersa, farzandlarini oldiga o'z oyog'i bilan yetib borsa, biz juda ham xursand bo'lamiz. U opamiz Sankt-Peterburg sharqida muhojir, hech kimi yo'q, atrofida qo'ldan kelgancha yordam qilyapmiz. Alloh rozi bo'lsin. Kim yordam qilsa, 20 rubl tashlaysizmi, 10 rubl tashlaysizmi, mana shu kartalarga shu tashlasangiz, juda ham bir katta yordam bo'ladi. Sizni 5 rubl, 10 rublingiz, mayli 100 rubl tashlamang, 200 rubl tashlamang, qo'lingizdan kelgancha tashlang do'stlar. Do'stlar, ikkinchisi, xo'sh, chalg'imaymiz. Birinchisida demak, plato rejimi. Bu birinchisiga to'xtalib o'tamiz, shtobi orada ozroq uzilish bo'ldi. Chalg'imasliklaring uchun. Demak, plato rejimida organizm o'rganish kerak, yo'qotgan vesiga, keyin yana balans to'g'ri kelgandan keyin yana davom etadi. Ha, o'shanda yana bitta narsani aytib o'tayin. Ko'p kishi savol beradi. Biz plato rejimida turgan paytimiz aralashtirib yesak bo'ladimi? Bir hafta, ikki haftada
Bu plato rejimi bir haftadan iki haftaga cho'ziladi deb aytaman ko'pincha. O'shanda ko'p kishi savol beradiki, o'sha bir hafta, iki hafta shu platoni muddati o'tguncha aralashtirib yeb tursak ham bo'ladimi deydi. Yo'q, aralashtirib yeb bo'lmaydi. Siz qanday parhez taomlar yeb kelgan bo'lsangiz, o'sha parhez taomlarda davom ettiravering. O'sha porsiyangizni ham, miqdorini ham, chamasini ham o'shanday qilib davom ettiravering. Bu bir haftadan iki haftaga cho'ziladi va yana davom etasiz. Agar siz aralashtirib yesangiz, 5 kilogram, 6 kilogram yo'qotgan bo'lsangiz, o'sha platoda men aralashtirib yesam bo'ladi deb yesangiz, yana oldingi eski vesingizga qaytib qolishingiz mumkin. O'shaning uchun siz davom etavering to'g'ri ovqatlanishda. Bundan xavotirga tushish yo'q. Asta yana dalshi davom etasiz. Ikkinchisi, bu organizmimizda ortiqcha suvlar chiqib ketishi bo'ladi. 5-6 kilogram ortiqcha suv bo'ladi. Kimlargadir ana shu birinchi suv chiqib ketadi, hali yoqqacha o'tmagan bo'ladi. Birinchi suv chiqib ketgandan keyin ayrim kishi deyarli 3-4 kunda bu 5-6 kiloni tashlaydi. O'sha ortiqcha suv chiqib ketgan bo'ladi badanidan. Keyin bu ozishlik jarayoni yog' miqdoriga o'tguncha hozirroq bizga vaqt kerak bo'ladi, yog'larni eritib boshlaguncha. O'sha vaqtga ko'p kishi nimagadir qotib qoldim men, nimagadir sekin ozyapman deydida, men boshida vaqtida zo'r ozyatdim ko'p, men qotib qoldim deb tushkunlikka tushib qoladi. Bunda tushkunlikka tushmaslik kerak. Birinchi sizdan suv ketdi, suv miqdorlari chiqib ketdi, ortiqcha suvlar endi yog' jarayoni bilan kurashadi. O'sha muddatda ozroq sabr kerak. Keyin ortiqcha yog'laringiz ketgandan keyin yana 5-6 kilogramga tushganingizdan keyin yana sizga plato rejimi kelishi mumkin. Kimlargadir suv ortiqcha lishni, prosta lishni vesi bo'ladi. Birdaniga ortiqcha yog'lari ketadi-da, sirasi platoga tushadi. Kimdir ikkinchi bosqichga platoga tushadi. Demak, ikkinchisi do'stlar, bu ortiqcha suvni bizning badanimizdan ketishi va keyin kelgusi jarayonda yoqqa borguncha ozishlik jarayonimiz o'shanga ozroq muddat vaqt kerak bo'ladi. O'shani ham esda tuting do'stlar, bir marta to'xtadingizmi? Ikkinchi marta ham to'xtaysiz. Kimlargadir masalan siz 40 kilogram yo 30 kilogramni maqsad qilib olgan bo'lsangiz, kimlardir 3 marta, kimlardir 4 marta obязательно остановка bo'ladi do'stlar. O'shandan tushkunlikka tushib, nimaga men qotib qoldim, vesim qotib qoldi degan o'sha narsalar bo'lmasin, albatta siz davom etasiz. Uchinchi sabab bor do'stlar, kimdir 5-6 kilogram ves tashlaydi-da, hali platoga ham kelib ulgurmagan yoki bir ostanovkaga kelmagan, o'zini o'zi to'xtatib qo'yadi. Bu uglevodni ko'paytirib yuboradi. Ya'ni men 5-6 kilogram tashlayapman-u, o'ziga uveren bo'ladi, juda ham keragidan ortiq ishonib yuboradi o'ziga. Men deydi, любое время deydi, ozolaman, keyin yana mana o'rganib oldim, endi yo'liga tushib oldim. Meni qo'limda ekan ozish deydi-da. Quyuq narsalarni ko'p yeydi, guruch yeydi ko'proq, ko'proq makaron shunaqa narsalarni yeydi va ko'proq mol go'shti yeydi-da, qotib qoladi. O'sha sirdan foydalanmaslik kerak, juda ham ko'p. Guruchdan foydalanmaslik kerak oz aytgan kishi, kamroq yeyish kerak, juda ham kam yeyish kerak. Deyarli guruchni 5-6 kilogram, 10 kilogram tashlamaguncha yemay turish kerak, chunki guruchda kraxmal moddasi bor va uglevod juda ham yuqori. O'sha vesingizni ushlab qolishi mumkin, balkim qo'shib yuborishi mumkin. Ves ustiga ves qo'shib yuborishi mumkin. O'shaning uchun 5-6 kilogram tashlagandan keyin juda ham uveren bo'lmang o'zingizga. O'sha qanday yegan bo'lsangiz, shu ko'proq suyuqlik ovqatlar, sho'rva, tovuq sho'rva, grechka sho'rva, ana shunaqa qaynatma sho'rvalarni qilib ichaverish kerak, suyuqlik. Qotib qolganingizdan keyin bilingki, balkim men uglevodni ko'p iste'mol qilib yuborgandirman, balkim quyuq narsalar, mana shunaqa kuchli narsalar yeb yuborgandirman deb sirasi ratsioningizga bir qarab qo'ying. Agar ratsioningizda juda ham kuchli narsalar bo'lib ketsa, sirasi slabiroq narsani ushlang. Bu ozishligimizga biz ko'proq oqsil narsa yeyishimiz kerak. Oqsil tovuq go'shti, tovuq tuxumi, oqsil nimada oqsil bo'lsa, o'sha sostavga qaraysiz, menyuga oqsil narsalardan yesangiz yana davom etaverasiz. Yana bir ma'lumot o'rnida bir narsani aytmoqchiman do'stlar. Agar sizni ozishingiz sekin ketayotgan bo'lsa, siz 2 kun suyuq ovqatlar yeng. Sho'rva, grechka sho'rva, tovuq sho'rva, shunaqa qaynatma sho'rva, qanday bir suyuq ovqatlar qilib yesangiz, qaynatilgan. 3-chi kunida kelib grechka qaynatib yoki masalan bir makaron qaynatib yoki shuni quyuqroq narsa yeysiz. 2 kun suyuq, 1 kun quyuq. O'shanda ham juda ham tezroq 2 karraga oshirasiz ozish jarayonini. Do'stlar, hammaning xabari bo'lsa kerak, biz Telegram kurs ochganmiz. Bizga 46 kishi hozirda kursimizga qatnashgan. Ularda natijalar juda ham zo'r, xudoga shukr. 8 kilodan 14 kilogacha hamma natija ko'rdi. Agar siz ham qo'shilmoqchi bo'lsangiz do'stlar, mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling va biz konkursimizga birinchi konkursimizga birinchi o'ttiztalikka soat qo'ygandik. Uni biz 12-chi raqam egasiga Gulchehra opaga yetkazib berdik. Hozir qisqacha videorolik qo'yib qo'yaman do'stlar, ana shuni ko'ringlar. Assalomu alaykum do'stlar. Mana bu 12-chi raqam egasi g'olib bo'lgandi bizning konkursimizda. Hozir shuni soatini, ya'ni brasletini olgani keldik.
yani internet Valbris magazinden dolasız alamız ve çerezizdik jönetamız. Hazır zakasını alıp çıkardı. Kırıp duramız. Spasibo. Dostlar, poştan aldım hazır. Hazır Gül Apa'ya jönetamız 12. rakam egasiga. Dolasa çerezdik. Borgandan keyin mana poşta borib jönetamız ve kuzatishni davom eting. Xudo xolisa Gül Apa olgandan keyin yana bitta video qiladi. Uni videosini ko'ramiz. Siz ham darsligimizga qo'shilishingiz mumkin. Albatta 70 ming evaziga 3 oy darsligimizdan foydalanasiz ozish bo'yicha ve konkursda g'olib bo'lasiz. Bu konkursimizda aqlli tarozi ve yana aqlli braslet qo'yilgan. G'olib bo'lishingiz mumkin. Chunki katta ehtimol bilan yutasiz. Nimaga desangiz, juda ham kam kishining ichida konkurs bo'ladi. Raqam chiqish ehtimoli juda ham katta. Assalomu alaykum guruhdagilar. Men 12-chi nomerdagi Gulyuman, ya'ni Gulchehra. Shu o'yinda qatnashib, aqlli braslet g'olibi bo'ldim. Buning uchun Nuriddin ukamga katta rahmat. Sizlarni hammalaringizga omad tilayman. Ba'zi bir sabablarga ko'ra video qilishga ozgina kech qoldim. Hammalaringizni Alloh panohida saqlasin. Oldilaringizga qo'ygan maqsadlarga erishib, sog' salomat ozib yurishlaringa tilakdoshman. Sog' bo'linglar. Sizga, например, lishni meni maslahatim kerak bo'lsa, men menyu tuzib berishimni xohlasangiz do'stlar, meni nazoratim ostida 3 oy bo'lasiz. Bu 3 oy 70 ming so'mni tashkil qiladi, Rossiya puli bilan 600 rubl. 3 oy bizni biz bilan birga bo'ling, bizni oilamizga qo'shiling. Biz birta oiladek bo'lib qoldik kursdoshlarimiz bilan. Va guruhimizga qo'shiling, ozishlikni yo'lga qo'ying. Bizda 10 ta darslik bor, ketma-ket bemalol o'shani ko'rib, savolingiz ham qolmaydi. Agar mabodo savolingiz qolsa, albatta men siz bilan do'st bo'laman. Bemalol savollaringizni berib, ozishlikni davom ettirishingiz mumkin. Sizni Telegram kanalimda kutib qolaman. Sizlar bilan Nuriddin Ergashev bo'ldim do'stlar. Hammalaringizga katta rahmat. Kanalga obuna bo'linglar, like bosinglar. Albatta bizni like bilan qo'llab-quvvatlanglar do'stlar. Katta rahmat sizlarga.